Salam dostlar, sizlar bilan Sardor. Va nihoyat Terminatorlar kino olamining 6-chi Terminator qora taqdirlar filmi katta ekranlarga chiqdi. Filmning premyerasi Rossiya, O'zbekiston va ko'plab boshqa davlatlarda 31-oktyabrdan premyera qilina boshladi. Men filmni ko'rdim va bu videoda filmga bo'lgan fikrlarim va taassurotlarimni aytaman. Filmning tahlilini ham qilamiz. Agar filmni tomosha qilmagan bo'lsangiz, filmni ko'ring, chunki videoda spoilerlar bor. Agar kinoteatrga borishni iloji yo'q bo'lsa, filmni Telegram kanalimdan tomosha qilishingiz mumkin. Kanal ssilkasi video ostida. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. Why not just let me have her? Because we're not machines, metal mother. Filmning rejissyori Tim Miller. Bosh rollarda Linda Hamilton, Arnold Schwarzenegger, Mackenzie Davis, Gabriel Luna va Natalia Reyes. Filmning byudjeti 185 million dollar. Rating esa 16+. Demak, film o'zbek tiliga albatta tarjima qilinadi. Faqat kinoteatrdagi premyeralar tugab, filmning raqamli ko'rinishi chiqqanidan keyin. Film hali premyera qilinmasdan oldin ko'pchilik bu filmga ishonmagan edi. Kritiklar ham filmga yuqori baho qo'yishmagan. Muxlislar esa hech bo'lmaganda bu film Terminator Genesis filmidan yaxshi chiqadi deb umid qilib qolishdi. Shu qatorda men ham. Ha, film menga yoqdi va Terminator Genesis filmidan yaxshi chiqqan. Lekin filmni yanada yaxshiroq qilishlari mumkin edi. Filmning asosiy plyusi unda keraksiz va bema'ni hazillar yo'q. Ko'pchilik treylerlardagi grafikani ko'rib mamnun bo'lishmagan edi. Ammo filmda hammasi yaxshi, tabiiy ko'rinadi. Filmda action sahnalar juda ko'p va ajoyib. Deyarli filmning boshidan oxirigacha. Lekin film kino olamining 1 va 2 filmlari kabi qo'rqinchli atmosferada emas. Shu joyda aytib o'tishim kerakki, Terminator qora taqdirlar filmi kino olamining 1 va 2 filmlarining davomi. 3-chi, 4-chi va 5-chi filmlar esa xuddi bo'lmagandek. Ya'ni 2-chi filmdan keyingi voqealar o'zgarib ketgan. Filmning boshida Arnold ijro etgan T-800 Terminatori Jon Konnorni o'ldiradi. Bu 1998-yilda bo'ladi. Yangi Terminator Rev 9 ning o'ljasi bu Daniela Ramos. U kelajakda odamzodni qutqarishi kerak bo'ladi. Qahramonlarimiz esa uni himoya qilishadi. Dani personaji jasur va irodali. U yaqinlarini yo'qotgan bo'lsa-da, o'zini qo'lga olib Terminatorga qarshi kurashadi. Grace personaji menga yoqdi, chunki uni filmda juda kuchli qilib qo'yishmagan. U bir vaqtning o'zida ham kuchli va ojiz. U tez-tez zaiflashib qoladi va unga maxsus dori kerak. Grace kuchaytirilgan odam, ya'ni kiborg odam. Uni ham kelajakda Daniela Ramosni himoya qilish uchun jo'natishgan. Danini o'ldirish uchun esa Terminator Rev 9ni Gabriel Luna bu rolni ajoyib ijro etgan. Rev 9 Terminatori juda xavfli. Buni Grace'ning gapidan ham bilishimiz mumkin. U Rev 9 bilan jang qilishmaydi, undan qochishadi deydi. Bu Terminator juda tez va aqlli. U o'ljasini qidirish uchun ko'chama-ko'cha yurmaydi. U internet tarmog'i va kameralardan foydalanadi. Yana u uchuvchisiz samolyot orqali o'ljasini o'ldirmoqchi bo'ldi. Agar Grace payqab qolmaganida uning vazifasi bajarilar edi. Rev 9 Terminatori 2 bo'lina oladi. Qattiq metal endoskelet va suyuq metalga. Bu uning asosiy qobiliyati. Bu unga katta imkoniyat beradi. Ammo filmda bu qobiliyatini to'liq ochib berilgani yo'q. Masalan, 1-chi Rev 9 Terminatorini odam ko'rinishida ko'rsatishsin. Biz uni ichida qattiq metal endoskeleti borligini bilmaymiz va kutilmaganda boshqa joydan u otilib chiqsa, uni qanchalik xavfli ekanini ko'proq his qilar edik. Sarah Connor personaji filmda juda ajoyib ko'rinadi. Filmda u 15 ta shtatda qidiruvda bo'ladi. 1998-yilda Jon Connorning o'limidan keyin u o'z hayotini qolgan terminatorlarni yo'q qilish bilan o'tkazgan. Filmdan aniq bo'ldiki, Skynet anchagina terminatorlarni har xil yillarga yuborgan, o'zining g'alabasini kafolatlash uchun. Sarah Connor esa yashirin abonentdan yangi terminatorning
qachon va qayerda paydo bo'lishi haqida xabarlar qabul qilgan. Xabarlarning oxirida esa ikkita so'z bo'lgan. Jon uchun. Arnold Schwarzenegger o'sha Jon Connorni o'ldirgan T-800 Terminator rolini ijro etgan. U vazifasini bajargandan so'ng yo'qolib qolgan. Vazifasini bajargandan keyin u ozod bo'lgan. Bir qancha vaqt o'tgach esa bolali ayolni topib, ularni himoya qilishni boshlagan. Bu payt davomida u Saraning o'g'lini o'ldirib, unga katta ziyon yetkazganini tushungan. Keyin u Saraga yordam berish uchun yangi terminatorlar qachon va qayerda kelishlari haqida xabarlar yuborgan. Filmning voqealari 2020-yilda yuz beradi. Grace esa 2040-yildan yuborilgan. Filmda ko'plab savollar javobsiz qolgan. Bu savollarga biz filmning keyingi qismida javob olamiz. Ha, filmning davomi chiqadi. Faqat bu film yaxshi kassa yig'sa. Filmda kelajakni ko'p ko'rsatishmagan va kelajakda odamlar g'alaba qozonishganmi, yo'qmi so'roq ostida qoldi. Bu kelajak boshqa. Endi Skynet emas, Legion bor. Legion va kelajakda nima bo'lishini ko'rishni juda xohlar edim. Buning uchun boy aytganimdek, film yaxshigina kassa yig'ishi kerak. Filmning oxirgi hal qiluvchi jang sahnasi va syujetning oxirgi qismi menga juda yoqdi. Shu sahnaning o'zi filmni ko'rishga arziydi. Filmdagi musiqalar unchalik esda qolarli emas. Agar filmga ko'proq qo'rquv atmosferasini paydo qila oladigan musiqalar qo'shishganida film yanada yaxshi bo'lar edi. Xulosa qilib aytganda, film ajoyib, faqat kamchiliklar ham bor. Shunday bo'lsa-da menga juda yoqdi. Barcha aktyor va aktrisalar o'z rollarini ajoyib qilib ijro etishgan. Syujet ham yaxshi. Action sahnalarga gap bo'lishi mumkin emas. Men filmga 10 ballik sistemada 8.5 ball bergan bo'lar edim. Agar siz filmni hali ham ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishni maslahat beraman. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. O'z fikringiz va filmga qo'ygan bahoyingizni kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, ko'rishguncha do'stlar.